Şu yıldan beri, 25 yıldan beri şu derecede yetip gelen. Mana 25 yılda, ben kolum mola, maşına kakılamam, okey, bu mana anıka, mana kolum. Keçirasız o, ayollarımızı kıynalmasın da prezidentimiz kanç edirler. O şengi maşı derecede kebildi mi? Şuge şu derecede kebildi mi? Yoldan bir almadım. Tabut bulan amalli egesi bu miydi, opa gina? Anem amalli kerim, ben ya, ma amalli kerim. Ya siz kurvan mı? Fakat, nima kıber değil, nima kıber. Qachon 9 aprel kuni sessiya bo'lgan? 19-i 3 martda. 9 aprel kuni sessiyaga kirganmi? 19 mart kuni men xat bilan chiqqanman prokuror sektoriga. O'sha orqachilik bilan ham bo'ladi, men ishonmayman. Mahallada qolgan hamma gap. Siz mamnun qilmagin deyapsiz-ku, qattiq chiqadi mana shu. Prezidentimiz nima deyaptilar? Prezidentimiz nima deyaptilar? Men to'g'ri gaplashyapman. Mana qarang, prezidentimiz bu ayol mana oddiy misol. Men janjal bilan emas, mana ovozim o'zi shunaqa qolgan. 46 bunaqa ayollar, 46-dasin sekin bir chekadan hal qilyapti. Qachon mana 4 yildan beri nimadir mana hal qildingizmi? 30 yildan beri nima bo'yapti? Yo'q, siljish. Kechirasiz, bosta siljish bo'lmagandan keyin prezidentimiz gapiradi, keyin hammamiz kimga yopishamiz? Prezidentimizga yopishamiz. To'g'rimi? Prezidentimizga yopishamiz. Qani siljish? Rahmat, bizga yo'nalish beryapti ayollar. Yo'nalish beryotganlarda siz ishlayapsizmi? Sekin-sekin olib chiqasiz, birdan yopib chiqasiz. Sekin-sekin 46 ta ayol bor ekan, bor yo'q. 46 ta ayolim bo'lgan, uni hammasi muammosi. O'zi muammosini olib chiqqaningizdan shu darajaga keldida? Siz bunaqa gapingiz. Men siz bilan umuman gaplashmayman. Men qarang. Bu bilan hal bo'ladi. Bunaqa doktor chaqirdi. Ne, ma уже потому что видите, mahalla lulli qilyapti-da. Ya ishi u menga golis bo'y taqoy. Hozir bu ayolni olib kasb uyushmasi topshirib bergan. Ayollar daftardan chiqarilishida adolatli shaffof bo'lishini biz nazorat qilyapmiz. To'g'rimi yo'qmi? Har bir joyda yuribmiz. Biz bu nima qilamiz ham yuribdi, xodimlarimiz ham yuribdi. Shuning uchun bularni ayollar daftariga kiritganingizda nima deb kiritgansiz? Qanaqa muammosini kiritgansiz? Birinchi savolga Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, Chorni Timin maslasi, Chorni Timin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Sog'liq bo'yicha sog'liqni mazasi. Sog'liq yerini mazasi. Xo'p, sog'liq bo'yicha nima qilamiz? Sog'liq bo'yicha doktorga olinga napravniyga tushdi. Mana endi o'kka qarang. Qanaqa napravniyga berdingiz? Doktor, qanaqa mana doktorimiz bor. Ждали, о'кей. Какое-то направление было или они опять врут? Было какое-то направление или опять врут? Я сейчас не знаю, о чём идёт речь. Ана кордизма депутатымыз туры айтыптыла. Я её не видел. Я смотрю, я с ней только поговорил. И я ей предложил обратиться ко мне. И все, да? И что мы поможем ей на бесплатной основе, то, что у нас все лекарства есть. У нас никаких проблем нет. Olib borayotgan hozirgi holatdan siz uzoq ekansiz. Juda uzoqlar. Yuborishimiz qanaqa topshirib berayotgan siz hali anglamabsiz. To'g'ri aytyaptilar mana pastda hammasi. Видите, они вот сейчас на вас кинули. Ayollar daftarga ko'rdingizmi? Jamg'armasi qisqa. Mahallada. Mahalla lo'lli qilib mana anaqa qilmaysiz. Qilyapman deb. Qochib ketdilar. Men mahallaniki. Xotin-qizlarmi ishlayapti? Mahallada, yo'q. Siz xabaringiz bormi? Ijara uchun ayollar daftari. Uni bilaman. Mablag' ajratilgan. O'sha kuni hokimiyat. Qancha mablag' ijara? Buni aytdilar, mavzuniyatda maqsad qilib ijara toping deb. Nima aytdim, ijara yashirib o'tdim. Qiyin shunchalik. To'lamaydi, bo'lmasa o'shani o'tkazib beramiz. Topshirib berilganda biroz oshib ketdi. Mahallagacha qaytmagansiz. Men moddiy yordamdan chiqdim bunga, moddiy yordam. Bu haligacha chiqardim. Sizga xat chiqardim, moddiy yordam berdingiz. Ko'rdingizmi, pastda ishlamayapti, aka bular. Bu silada emas. Mana nimaga biz majbur chiqaramiz? Prezidentimiz shuncha vakolat beryaptilar mahalla raislariga, to'g'rimi? Siz kim bo'lasiz? O'zbekiston profsoyuz. Profsoyuzsiz. Mana siz profsoyuz Toshkent viloyat bo'yicha 22 tuman, respublika bo'yicha. Demak, 22 tumaningiz bor. Respublika bo'yicha, не то что tuman, uzr. 14 ta viloyatingiz bor. Естественно, bitta ayolni kelib ko'ra olmaysiz-ku. Nechta ayollar bor, to'g'rimi? Guruhga chiqarganmiz, guruhga o'rgangan. Ayollar daftariga
mana bu uchun, bu uchun znakomi. Bu uchun nima qilishyapti? Mahalla raislarini vakolat berishyapti bularga. Bular ishlamayapti. Aybdor kim? Sizmi, mahallami? Kim aybdor? Hozir bu nima qilinayapti? Bu ayolni olib mahallada o'tirib, bu O'zbekiston fuqarosi. To'g'ri aytyaptilar mana bu. Muammolari bor, hammasini qilib, bitta protokol qilib, kim nima yordam beradi? O'shalarni hammasini hal qilaylik bo'lmoq. Ha, kechasi bilan 2 million pul tushdi bechoraning kartachkasiga kecha qo'yganda. Xalq saxiro mash mahalla raislaridan. Menga tegmasa, menga tegmayman deydi-da, ko'rdingiz, mahalla raislarida qolgan hamma gap. Bizga mana biz bilsa, men olib kelish qilgan. Okey, okey. Yo'q, kechirasiz. Siz mahalla raisimisiz? Boring. O'rinbosarimiz mahalla raislari nima qilish kerak? Chiqing. Sektor rahbariga chiqing, tumanga chiqing, viloyatga chiqing. Mana shu xatlarimiz bor. Men ko'rtirgan narsamda mahalla ishlash kerak, aytmadim. Prima efirimizni davom etaman. Men bor uzr, mana hozir hamma narsa yechimini topdi, xudo xolasa. Bu yerda hozir bitta narsa, kecha men Erali Polatovichga qattiq gapirgandim, o'zlari ushlab turibdilar. Действительно, Erali Polatovichga hech qanaqa ariza, hech qanaqa murojaat mahalla raislari tomonidan kirmagan. Kirmagan, hech narsa kirmagan. Demak, yana aytaman, yana qayta-qayta aytaman, har doim qayta-qayta gapiraman. Bu yerda ayb kimda? Mahalla raislarida. Mahalla raislari ishlamagani, ayollar qo'mitasi kirmayotgani, mana shu yerdan u yoqiga uchmayotgani. Ayol kishiga. Nilufarpa? Gapiruvdingizmi shu gapni to'g'risi? Shu ayol kecha aytgan gapini. Nima, men onaman-ku, mana bu siz meni yaxshi bilasiz-ku. Bilmadim, mana ayollarimiz, mana ayollarimiz. Endi kirishga. Senatorlarimiz. Они просыпаются, правда, очень поздно, кеч turishadi. Nega orqangizga bunday qarab qo'yasiz? Men O'zbekiston fuqarosiman. Men kiromadliman, o'zim bordim. Если оно Магомед не идет к горе, то гора идет к Магомеду дегенде, o'zim bordim. Senatorimiz ham keptilar. Senatormi bular? Kim bular? Senator. Assalomu alaykum. Men kecha-kech qo'yib, sizni video obrachingizni ko'rib, hokimiyat bilan bog'langanman, ma'lumotlar olganman. Ertalab tadbirim bor edi. Mana uydan chiqib kelaman. Ismingiz nima, opajon? Marhamat. Malika opa. Bu yerda hozir mana katta yana janjalga mani ovozim o'zi shunaqa eskidan boyvoy qayntam eshitmaydilar. O'shanga qattiqroq gapiraman har doim. Assalomu alaykum. Bitta narsa, bu yerda mahalla raislari ishlamagan. Mahalla rais kimda qolgan? Pastda qolganmi? Hamma narsa kim olib chiqadi? Sizga masalan bularga mahalla rais olib chiqish kerakmi? Erlarga sizga mahalla rais olib chiqish kerakmi? Hujjatda? Bular ayollar daftarida turadi. Xo'p, ayollar daftarida turganda mahalla olib chiqqanmi? 2-apreldan hozir pulni chiqarish jamg'armadan pul beriladi. Endi-da, biz hozir gaplashib oldik. Endi degan narsa yo'q. Birov o'tib ketdi birinchidan. Buni oldindan hal qilish kerak. Hozir men kirgan, hozir turanlar ko'radi. Yasha bo'lmagan holatlar. Chunki biz hozir bu narsa kelishdi. Bugunning o'zida boshimizga berilgan mablag'lari bor. Bor. Bular bor, bilmayapti nafas. Hozir 2 xonali uyni hozir ko'rishadi. Centrda 2 xonali uyga olib borib, hamma yuklarni oladi, ko'chirib, hamma sharoitni qilib berishadi bugunning o'zida. Keyin ertaga esa tibbiy ko'rik o'tkazasizda, davolanish bo'ladigan bo'lsa davolatasiz. Bolasi ham kelasi ko'tarmaz ekan. Hadi xulosani berib, keyin biz ham sessiyaga kiritsak-da, o'sha narsani davolatish masalasini bir kun ichida qilib cho'zmaydi. Bir oy o'tib ketdi. Ayollar daftarida bormi? Uy joy masalasida meni yonimda murojaat qilgan lekin. Roza og'izman, men to'g'risini aytaman. 9-martda, 9-martda meni yonimda murojaat qilgan, esingizda bo'lsa. Men yo'q edim. Voy, siz bor edingiz, siz o'tiruvdingiz, gazchilarga telefon qilganimizchi. O'shanda bor edi bu, esling? Yo, ularniki emas, ularniki emas, boshqalarniki edi gaz masalasi. Chunki bugunning o'zida siz hozir ko'ringlar. Bugunning o'zida nima qilish kerak? 2 xonali kvartiradan topib, yetti bo'lib yashab bo'lmaydi. Mana rahmat, Toshkent viloyat kasaba uyushmasi. Rafitovga respekt deyma. Rafitovga respekt deyma, действительно, gap yo'q. Nima deysiz? Kasaba uyushmasiga Rafitovga respekt deyma, потому что shunaqa operativni ishlaganiga, operativni ko'rib turib jo'natganiga gap yo'q. Sağ olun, sağ olun.
машинада қойып қойған. А, сенатор мазам, малики покрыли, уйлярыге. Эх, как у нас трудно, огыр, жуда хаманы кеті дан юре покрышке, майла. Айот. Бухар пайта, бичера, хрестем я сегодня, хрестем солода, блин, ну хрестем я сегодня. Я сегодня хрестем. Вот, Малкий Фалекин, позорги, президент Мазач Карваткин, Сиосатлер, Блам Буджой, я шешкерим, стаю ларм. Я шешкерим, шешкерим, шунче баблаха джерит вот для. Шунче давлят рахбар мазковат для. А, несбатан нормальный, но кто ты? Сенатор, знакомый. Ике хонада у бой. Кучалана олди кече. Бу хонада кече курсатылмаган деп. Йо, бияқа кирмадик, баласы бары йок. Бияқа кучып келгенде, мен билан билан кучып келгенман. Эрим у буки билан ишин кылып бергенлерге. Холода турди. Холода турди. Яны бу шароитдан бизнинг аёлларимиз, ану Эркинжон Турдимов бирей тудли оқсоч дегандек шароитлар бўлиш керак, баribir. Бўлиш керак. Мана 3 та хона. Просто озодалигига анақа озодалигига сизга анақа кўринмаётди бу озодалигига. Булан хўжайинлари мана уни ҳам боғчадан мана анақа беришган битта кишидан, алкаш кишидан. Малики папа була мана олдимда 9 март куни борганлар. Haqiqiy hokimiyatga borganlar, yordam puli 9-martdan beri so'raydilar. Nilufar opa yaxshilab eslang, borganlar. Ha, keyin bular bolasini issig'i chiqib turganiga ketdi. 9 ta odam kelgan edi. Bor, shularni orasida boqmandasini ham aniq psixolog bo'lib qolasiz xalq bilan gaplashganingizdan keyin. Bularni orasida boqmandasi ham bor edi. Eri bor, bolasi bor, go'vda mamundo shaqillab turganlar ham bor edi. Hozir ustachilik qilib turib, hozir Наркоз диспансерге алып кетишкен. Да. Лекин шуны мана карайин. Гендер теңлиги дивомизда, Малика апа. Хамма нарса дивомизда, лекин бизда аёл киши эркек кишининг орқасида туриш керак, ҳамеша. Олдимизда эркек киши бўлса, биз ану как за горой турамиз-да, тони орқасида тургандек. Битта маҳалла раиси, битта маҳалла аёллар қўмитаси ҳеч ким айтмаганки, "Эй, эринг Маметда касал экан. Юр, давай." Нарко диспансерге 6 ойга ойлинг бузилмасин. 6 ойдан кейин бўлмаса ҳам кейин ажрашиш ўйлайсан дешмаган. Нарко диспансер нима деди? Нима кечади? Масалан, анақа масалалар эса яхшилик бўлгича мана боқган. Қайсы бир сиз қараган? Мана мен иктаси. Қиз билан ўғлим чақалон. Йўқ, булар опалар, синларники ҳозир. Қиянлари ҳозир. Қиянларим. Мана бу кеча қўрқамна видеотман. Эпилепсиялари бор мен. Ким бор? Захилис.